Leapmotor hamma modelini qisqacha qilib narxlar bilan tanishtirib chiqaman. Sizga foydali bo'lsa, bitta layk bosib qo'ying, videoni oxirigacha ko'ring, скидка haqida ham gapirib ketaman. C01 24 800 dan 28 800 gacha pozitsiyasiga qarab narxlanadi. Bu oyi oxiriga qadar 1000 dollargacha скидка da sotib olsangiz bo'ladi. C10 boshlang'ich pozitsiyasi 25 800, eng fulli 27 800, 30 iyungacha 800 dollar скидка da. C11 26 800, 29 800, 300 dollardan 1000 dollargacha pozitsiyasiga qarab скидка beriladi oyi oxirigacha. Poligon haqida mendan ko'pchilik so'rayotganligi uchun storiesga o'tib qarasangiz, qisqacha video qoldirib ketganman, hozir ham turgan bo'lishi kerak. C16 gibrid komfort pozitsiyasi uchun 28 800, eng full uchun 32 800, oyning oxiriga qadar 800 dollargacha скидка miz bor. Siz bilan bugun rasmiy avtosalon Leap Motorda ko'rishib turibmiz, ko'rib turgan hamma mashinalaringiz bizda hozir tayyor наличие da bor. Bu mashinalarimizni xohlagan ko'rinishingizda sotib olishingiz mumkin. Naqd, kredit, перечисление, hattoki halol narsa savdo qilib. Ko'rsatilgan nomerga telefon qilsangiz, o'zim aloqada bo'laman va bundan tashqari qo'shimcha bonuslar haqida sizga ma'lumot beraman. Shoshilamiz.